Bir daqiqa ber. Eshitmasliging mumkin, ammo ko'ryapsan. Mana, meni kuzatib tur, qarab tur. Ana shunday. Menga qarab. Robot bilan gaplashayotganingni sezyapsanmi? Bilaman. Ovozingni o'chir. Menga qara. Dostonlarga arzigulik jangning 5 va oxirgi raundini boshlayapmiz. Atom bo'l! Buni qara, sen ham ko'rdingmi? Charli Kenton ringdan tashqarida taqlid qilib urishyapti. Ko'rinishidan Atomda ham taqlid qilish xususiyati bor ko'rinadi. Qisqasi, oxirgi turda Zeus va Charli Kenton jangga chiqadi. Ammo unchalik ham foydasi bo'lmaydi. Atom yana ring burchagiga tiqilib qoldi. Bo'lishi mumkin emas. Charli, unga yordam ber. Hali emas. Zeus mushtlarni tushirayotgan Takmashido robotni nazoratini qo'lga olmoqda. Chempion juda charchagan ko'rinadi. Ko'rinishidan bu robotni yonilg'isi tugagan chog'i. Ishonish qiyin. Atom Zeus bilan hazil.